Second, you got a lot of guests, of course. Idiom, idiom. Tohta, tohta, tohta. You got a lot of guests, found a lot of group. Stress, man. Yeah, found a lot of guests. Qorinchasiga o'rta, qorinchasiga. Qorinchasiga, Bobur. Ya, ya, qattiq urma. Jigarga urib qo'y, qattiq urma. Kelishiga o'ng strechni.